Yo, hammaga salom do'stlar. Bugungi videomizda man ukam bilan quruvchilar, ya'ni quruvchilar jangi o'tkazmoqchimiz. Qani ketdik. Qani uka, tosh-qoch qog'oz o'ynaymiz. Tosh-qoch qog'ozda kim yutsa, mana shuni рандомный narsani ochadi. O'ynaymizmi? Obo tosh ol. Ibi buni oz to'xtab turdi. Buni boshqaga. Keyin qaychi ol. Hozir qaychi qayerda turar edi? Qaychi, keyin qog'oz ol. Olib bo'lganman. Qani. Tosh, qaychi, to'xtab tur. Tosh, qaychi, qog'oz. Yutdimmi? Bas. Nariroq tur, nariroq. Pastda tur, senga o'tib ketadi. Bu yoqda turma. O'sha pastda tur. Uchib tur, mana Yo'q, qilib tur. Mana turib. Ha. Hoppa. O. Parkur. Do'stlar, parkur quramiz ekan. Menga yoqmaydi shu parkur. Men videodan chiqib ketaman. Oh, quraver. Shu san zonangmi? Ha? Shu yerga qurasanmi? Aka, buni qarab, bu yoqda teshik qo'ydi. Qani? Qani yo'q-ku. Mana teshik. Teshik yo'q bu yerda. Mana ko'r. Yo'q mana. Teshik yo'q mana. Mana. Kerak emas, kerak. Yopib yubor unday bo'lsa, menda ko'rinmayapti. Ana endi buzdim man. Aka, biz jinni. Bo'ldi, shu yoqqa, shu yerga qur, man narigi tarafga parkur quraman. Hayır. Do'stlar, uni ovozini o'chirib qo'ydim. Endi unga dahshatli parkurlar quramiz. Dahshatli parkurlar. Birinchi bizlar nima, bedrockdan quramiz. Bedrock. Buni kvadrat qilib olamiz, to'rtmish qilib. Bedrock bilan urib olish kerak. 3 fazadan bo'ladi. Hozir uni ovozini yoqib yuboradi. Uka? Ha. Hozir bir 3 ta xona quramiz, ya'ni 3 ta faza. Uchovidan ham o'tsang, nima? Obunachilar, masalan, menga bitta shart aytasan, kelasi videoda shu shartingni bajaraman. Agar men yutsam, sen o'tolmay qolib, keyingi videoda men shartimni bajarasan. Bo'ladimi? Bo'ladi. Davay bo'l. Hozir men birinchi fazamni qo'yaman. Ovozini o'chirmayman. Ovozini o'chirib. Bo'ldi, ukamni ovozini o'chirdim. Ana endi ukamni azoblash mashinasini quramiz. Bo'ladimi? Bo'ladi shu. Ukamni parkurlar bilan qurib qiynaymiz. Birinchi xonada parkur quraman. Parkurdan o'ta olsa bo'ldi. Birinchi fazadan o'tgan bo'ladi. Osonroq qilaman. Ukam parkurlarni juda ham yomon ko'radi. Chunki o'ta olmaydi undan. O'ta olmaydi. Nimaga deysizlarmi? U tez yugurib, tez sakra olmaydi. Shunga unga qurib boshlayman. Уже mana bo'ldik. Uni kirish uchun men shu yerdan temir eshikni qo'yib qo'yamiz. Temir eshik, keyin mana bunaqa temirdan qo'yib qo'yamiz. Mana keyin esa bu yerda mana bunaqa qilamiz-da. Bitta blokdan qilib ketaveramiz. Tepaga olib chiqadigan qilib. Hop. Aka, men qachondan quryapman? O'xshamay qoldi. O'xshamay qoldi? Ha. Mayli, quraylik. Qilamiz. Bitta blokdan ochib qolyapti. U shunaqa qilamiz. Hoppa. Hoppa. Bular teng bo'lib qolibdi-yu. Endi bularni buzamiz. Chunki xonani uzaytirish kerak ekan. Bularning o'rniga man nima qo'yib chiqaman? Mana buni qo'yib chiqaman. Bundan o'tolmaydi aniq. Aniq o'tolmaydi bundan. Qilamiz-da. Qilamiz. Yuklaymiz. Yuklaymiz. Bunaqa qilamiz. Keyin esa bunaqa qilamiz-da. Bunaqa qilamiz, keyin bunaqa qilamiz-da. Bunga deb yuklayveramiz. Mana birinchi faza. Keyin esa ikkinchi faza. Men shuga slime qo'yib kerak. To'xtang, to'xtanglar-da. Bunga qilamizda, to'xtang. Bo'ldi. Qilamizda, slime qo'ymaymiz buni. Mana bunaqa Aka, qilamiz. Labirint ham quramiz. Mayli, quraver. Xohlagan narsangni quraver. Man o'tolmasligim kerak. Keyin shunaqa qilamizda. Deb nimani yaxshi qo'yishim kerak. Hop, mana shunaqasiga hoppa qilib tushsa, slime qo'yib qo'yamiz. Keyin uni bo'yiga shunaqa bo'lsa, bu yoqlarga qo'l yetadi. Kam bo'lsa, bu yoqlarga ham yetadimi? Nimada? Sakratib, o'p etib suvni nima? Bunaqa eshikni ochish uchun mana bunaqa narsani yashab qo'yamiz. U aniq ukam topolmaydi. Bo'lsa qayerga tushsam bo'ladi? Bu yoqdan kesib ko'radi. Keyin uni yashab qo'yamiz. Endi erini endi ilib qo'yamiz shuni. Endi bunaqasiga keladi dedi. Hoppa deydi. Hoppa, hoppa. Osongina parkurlar. Men hoppa etib yuboraman, hop etib yuboradi. Yana izlaydi, izlaydi. Ho, bunaqa turgan bo'ladi-da. Deb sakraydi-da. Deb og'rish ehtimoli kamroq. Bu yog'iga o'tib ketmasligi uchun qilib qo'yamiz. Qilamiz. Keyin hozir bu ikkinchi fazani 4 kvadratini qurgandan keyin videoni yoqaman. Do'stlar, hozir bu yog'ini qurib bo'ldim. Hozir endi ikkita yonni qursam, hozir yana yoqaman. Do'stlar, mana ozgina qoldi. Hozir ukam o'zini yoqaman. Uka, Nima? Uxlab olamizmi yoki quraveramizmi? Quraveramiz. Bo'ldi. Keyin u moblar bilan urushadi. Mob. Qanaqa? Bunaqa qilsaydi. Bu nima edi? Ikasmi? Buncha baqiradi bu, ey. Ukam hozir og'zini o'chirib qo'ydim. Ozgina qo'yib bo'lganimdan so'ng videoni yoqaman demoqchi edim. Menimcha shu bo'ladi. Keyin sandiqxonamizda ibi hamma yer it bo'lib ketdimi? Keyin esa bunga olmosdan qilich, mana bunaqa, keyin bu, keyin bu, keyin ko'ramiz. Bu fazada ukam urishishi kerak bo'ladi. Mayli, joy yetarli emas deyapti. Mayli, bizga baribir. Sen yo'qol, yo'qol. Kulib ham ketaveradi. Hozir, do'stlar, men shu yerdan ham qurib yuboray, keyin videoni yoqaman. Do'stlar, hozir bu yog'ini qurib bo'ldim, yana hozir videoni yoqaman bu yog'ini qurib bo'lgandan so'ng. Ozg'ana. Do'stlar, mana yana quryapman, bu yoq chetini ham hozir qurib bo'ldim, yana videoni yoqaman. Mana qurib ham bo'ldim, endi unga azoblash xizmatini yana quramiz. Orqasiga itlar o'tdi. Hammang o'l, yaramaslar. Hozir lavada yonib o'lasanlar. Qani, ukam bilan ham bir gaplashaylik. Ovozni yoqdim. Aka, Nima? Nega meni qo'yyapti? Yo'q, men it qo'yganim yo'q. Nimaga? It pit qo'yganim yo'q. Kuchuk ham qo'yganim yo'q. Hozir, do'stlar, mana shu yerdan qurib yuboray-da, umrim chop qolibdi. Do'stlar, mana qurib ham oldim. Mana meniki. Ukamkini ko'rmaymiz. Uxladingmi? Ovozni yoqdim. Bo'ldi, uxlaymiz. 4 minutcha vaqtimiz qolibdi. Qani, birinchi kimnikidan o'tamiz? Senikidan. Ko'rinmasmisan? Unda hozir survalga o'tib yuboraylik-da. Do'stlar, mana hozir survalga ham o'tib oldik. Qani, yur, mana shu eshikdan kir. Sen yaxshi ko'radigan parkurlardan o'tqani. Qo'rqani. Bularni kim bilaman. Qo'r. O't, o'zim o'tolmay qoldim. O'tyapsanmi? O't, o'tmayapsan u. Endi slime'ga tush. Ana pasingga. Slime, voy, o'lay, mayli. Keyin endi sen bu eshikni ochish uchun narsa topishing kerak. Qani ol. O'z olib beraman. Ma, qo'yib beraman. Ol. Itlarni urib yuborma yana. Chiqaversin. Sandiqda narsalar bor, endi itlar bilan urush, davay. Ko'ylaklarni ham kiyib ol. Hozir urushib bo'lgandan keyin videoni yoqaman. Do'stlar, mana tolpa ketyapti, tolpa. Ukam ko'plashyapti. Itlar. Voy, meni bittasi uryapti. Men shunday qilaman. Bu o'ltir. Bolasi nima qilyapti bitta? Bolasi ham uradi, yordamlashaman. Ur. Ura qol. Shu bolasidan tayoq yeyapsan. Bolasidan. Ana urdim. Mana yonimga kelyapti, ur. Voy dodayni. Ur, voy jonim. Ur, so. Sulaqa, hozir men o'laman. Qani bo'ldi, o'lganga o'xshaydi. Endi yur bu yoqqa. Yur, qani ketdik bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Qani kiraman bitta. Mana yana urib yubordingmi? Bu mana shu yerda tugma bor, mana. Ochdim, bu yur. Yur. O'tirib o'tishing kerak. Qani yur, qani. Qani yur, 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 yur. Yo'q, yur. Voy, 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 voy. Jonim ketyapti. Og'ir botyapti. Mana do'stlar, shu yerda ham video o'raman. Qani bu o't, o't. O'ta olmasang shu yerdan. O, o'tdingmi? What, easy o'tib qo'ydimi bu? Qanday? Lavada yonib o'l, meni.